Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi Turkiyaga ishlash maqsadida ketgan yigitning jihodchilar ta'siriga tushib qolgani haqida ma'lumot berdi. Nuriddinov Ziyoviddin Zoir o'g'li 1991-yil Toshkent shahrida tug'ilgan. Suriyadagi Islom davlati xalqaro terrorchilik tashkiloti a'zosi. Nuriddinov Ziyoviddin Zoir o'g'li 2013-yil Turkiya davlatiga ishlash maqsadida borib, Istanbul shahrida yashirin ravishda faoliyat yuritib kelayotgan jihodchilar diniy ekstremistik tashkilotining a'zolari bilan tanishib qoladi. Jihodchilar tomonidan olib borilgan kuchli ruhiy da'vat natijasida Nuriddinov 2014-yilda Islom davlati xalqaro terrorchilik tashkilotiga borib qo'shiladi. Nuriddinov Ziyoviddin Zoir o'g'liga nisbatan huquq-tartibot idoralari tomonidan O'zbekiston Respublikasi jinoyat Kodeksining 155 prim 2, 244 prim 2 moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qidiruvga berilgan.